العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى قرآن كريم رحمة قرآن أستعذ بالله ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Qaysi bir kishi Allohga tavakkul qilsa, bas u kishining ishi Allohga zimmasidadir. Marhamat qiladi. Mana o'tgan safargi suhbatimizda Ibrohim alayhissalomning qissasini boshlagan bo'ldik. Va ana shu o'tgan mavzuimizni qisqacha bir takrorlab qo'yadigan bo'lsak, maqsadga muvofiq bo'lsa kerak. Ibrohim alayhissalom mana solih qavmi, Samud qavmi halok bo'lgandan keyin bir qancha vaqt insonlarga bir taqib yashagan bo'ldi. Va yana kufrga qaytdi. Alloh taolo mana aytdik, zino ko'payganda yoki aroqxo'rlik ko'payganda emas, balki shirk Alloh taologa kufr ko'payganda payg'ambarlarni yuborgan deb aytdik. Falastin, Iroq, Misr va boshqa yerlarda insonlar yana kufrga qaytishdi. Bu safar Alloh subhanahu va taolo payg'ambarlarning eng ulug'laridan bo'lgan, payg'ambarlarning otasi bo'lgan Ibrohim alayhissalomni payg'ambar qilib yubordi. Ibrohim alayhissalomning qissasi Qur'onda mana qaraydigan bo'lsak, Ibrohim alayhissalom haqida 25 ta surada so'z boradi. 73 o'rinda zikr qilinadi. 73 o'rin degani 73 ta oyat degani emas. Bir joyda 4 ta oyat bo'lsa, bir joyda 50 ta oyat bo'lsa, mana shunday oyatlar majmuasidan 73 ta o'rinda Ibrohim alayhissalom zikr qilinadi. Mana o'tgan safargi suhbatimizda shu narsani gaplashdikki, Ibrohim alayhissalom ana shu 16 yosh paytida nabiy bo'lgan dedik. Da'vatni o'zini otasidan boshlagan guvoh bo'ldik. Ey otajon, otajon, otajon. Faqat ana shu shirin suhbatlik bilan, yumshoqlik bilan, halimlik bilan da'vatni boshlagan bo'ldi. Uchinchi Alloh taolo mana Qur'onni marhamat qiladi. Ey nomchatilganlar, o'zingizlarni va ahli ayolingizlarni, xonadoningizlarni jahannam o'tidan saqlab olinglar dedi. Olgan xulosamiz shu bo'ldiki, da'vatni inson o'zini oilasidan boshlashligi kerak. Ya'ni qiyomatda Alloh taolo har bitta kishini o'zi haqida so'raydi va xonadon, oilasi haqida so'raydi. Boshqalarga yetkizganlik, yetkizmaganligi bu insonning ana shu iymoniga bog'liq bo'ladi. Alloh taolo qanday rahmat qilgan? Kuntum khayru ummati bukrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf va tanhauna 'anil munkar va tu'minuna billah. Insonlarga chiqarilgan ummatda eng afzalisizlar bo'ldinglar dedi Alloh taolo. Nimaga degan savolga javob shu ekanki, chunki Muhammad rasulining ummatining hammasi yaxshilikka yurib, yomonlikdan qaytarar ekan. Bizda mana shu sifat bo'lsa, inakan Alloh taolo muhtagam ummatni eng afzallardan bittasi biz bo'lamiz. Biz faqat la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deb qo'ysak-dir, ana shu ummatni eng yaxshisi degan unvonga ega bo'la olmaymiz. To' ana shu yaxshilikka buyurib, yomonlikdan boshqalarni qaytarmaydigan bo'lsak. Ibrohim alayhissalom mana o'zining xonadonidan boshlab, xonadonidan otasidan boshlandi. Lekin da'vatga otasi quloq tutmaganidan keyin ularda ana shu yomonliklarda asli indizi bo'lgan butlarni yo'q qilishga qasd qildi. Mana shu narsaga e'tiborimizni qaratishimiz kerak bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkaga payg'ambar bo'lib yuborganlarida Ka'batul Odi ichida 300 tadan oshiqroq but bor edi. Atrofida 300 dan oshiqroq but bor edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu butlarni sindirishdan boshlagan edi da'vatini. Bu butni insonlarda qalbida sindirdi. Keyin insonlar Allohni tanib, iymonni tushunganlardan keyin o'zlari chiqqan shu sig'ingan butlarini parcha-parcha qilishdi. Demak, ko'zimiz ko'rib turgan munkarni hali qalbimizni o'zgartirmasdan turib, u narsani o'zgartirishning imkoniyati bo'lmasa kerak. Chunki Alloh taolo qonda rahmat qiladi, innalloha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Alloh taolo insonlar o'zlarining ichidagi narsalarini tarbiya qilib tuzatmaguncha Alloh ularning atrofida hayotini isloh qilmaydi. Demak, ahvolimizdan, o'g'il qizlarimizdan bir ibodatni, taqvoni talab qilgan paytimizda, ya'ni oilamiz islomiy bo'lishini xohlagan paytimizda, jichi insof qilaylik, o'zimizga ham qaraylik. Biz kim bo'lsak, farzandlarimiz, ayollarimiz o'zimizga loyiq bo'ladi. Biz o'zimizni kimligimizni bilishlikda yo'l juda oson. Bu yerda hech kim o'zini yomon deb bilmaydi. Shunday emasmi? Hamma dunyoda qilayotgan ishini to'g'ri deb biladi. Hattoki ana shu biz kinoda ko'rayotgan qaroqchilar ham boylarligini olib kambag'allarga beryapmiz deb ular ham o'zlaricha nima to'g'ri ish qilyapti. Dunyoda inson bir qilayotgan ishini to'g'ri deb bilmasa qilmaydi shu narsani. Shunday emasmi? O'g'ri ham aytadi, bilasanmi, men necha marta Alloh deyman, bitta ishim o'tkazib yurishadi deydi. Har bitta odam o'zini qilayotgan ishini to'g'ri deb biladi.
Demek siz bilamiz xonadonimizni isloh qilishdan burun o'zimizga qaraylik. O'zimiz yaxshi bo'lsak, Alloh taolol ularda tavbiqqa insonga keltirishiga oson bo'ladi. Ibrohim alayhissalom butlarni sindirmoqchi bo'ldi va butlarni sindirdi ham. Va suhbatimiz asosiy qismini mana shu qilinayotgan ishlarda oqibatiga qarasin degan so'z bilan yakun topgan bo'ldi. Butlarni sindirdi, xo'p. Shundan keyin odamlar butga sig'inmay qo'yishdimi? Sinishdi, yana qo'llarini yasashib olib sinishdi. Lekin oqibati nima bo'ldi? Ibrohim alayhissalomni Alloh uloqtirishdi. Demak, Odam alayhissalomning farzandlariga qilgan 5 nasihatidan bittasi bir ishni qilishdan burun oqibatini o'ylanglar. Agar men ana shu mevani yeyishdan burun oqibatini o'ylagan bo'lganimda ehtimol yemasmidim ekan. Demak, birodarlar, birovga biroq qattiq gapni gapirishdan burun, birovga borib bir shapaloqni tortib olishdan burun oqibatini o'ylashlik bu Alloh taolo siz bilan bizga Qur'on o'rgatayotgan ta'lim hisoblanadi. Men yaxshi bo'lsinki, dunyo tijoratida qilayotgan savdoyimizda 7 o'lchab 1 emas, 70 o'lchab 1 kesamiz. Chunki cho'ntagimizga ziyon ketishiga, puldan ayrilib qolishimiz mumkinligini o'ylab turib, iqtisodda, tijoratda ziyon qilishni xohlamaymiz. Lekin odamlarni haqqa chaqirishga kelganda, ana shu ziyon qilishning mumkinligini o'ylamaymiz. Men aytib olay, keyin dunyoda sog'maydimi? Bu tushuncha noto'g'ri bo'ladi. Musa alayhissalom o'zini hamdan bitta qibtiyni o'ldirib qo'ydi. Nima bo'ldi oxirat? Yurtidan quvildimi? Yurtidan qochdimi? Demak, birodarlar, xulosa olaylik. Bu qissalarda bir ko'ngil qo'shishlik uchun, bir vaqt o'tkazishlik uchun eshitayotgan joyimiz yo'q. Biz xulosa ibrat olishimiz kerak. Bu darslarni boshlaganimizda bu darslarda ko'zlangan asosiy maqsadni aytib o'tganmiz. Ibrat bo'lishligi uchun, ma'viza bo'lishligi uchun, qalblar taskin topishligi uchun. Suhbatni boshladik. Astag'firillah va man yatavakkal alallohi fahuva hasbuhu. Kim Allohga tavakkul qilsa, bas bu kishining ishi Allohning qo'lida bo'ladi. Eslaylik Ibrohim alayhissalomning qilgan duosini. Oyoq qo'lini bog'lab, Allohga uloqtirgan paytda hasbunalloh va ni'mal vakil. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdi, bu mustorni, makruhni duosi. Qiyinchilik holatiga tushib qolgan, mashaqqatga botib qolgan kishining duosi. Qaysi bir kishi mana shu duoni o'qib, Allohdan bir faraj yo yengillik so'rar ekan, Alloh albatta duosini ijobat qiladi. Ikkinchisi, hasbunalloh va ni'mal vakil. Allohga tavakkul qilgan, o'zini ishini, o'zini g'amini, tashvishini Allohga topshirgan bandani Alloh taolo farishtalarga ham qo'yib qo'ygani yo'q. Jabroil alayhissalom keldi mana rivoyatlarda, "Ey Ibrohim, bizga hojat bormi?" dedi. Ibrohim alayhissalom nima dedi? Sizga mi dedi? Sizga hojatim yo'q. Ya'ni qalbni Allohga tamomiy topshirib qo'yganligini cho'qqisini ko'raylik. Inna Ibrohima kana ummati lillohi. Ibrohim bitta o'zi ummat bo'lgan deydi. Bu so'zni tushunaylikmiz. Ummat degani la ilaha illalloh degan kalimani aytganki, qanaqa millat egasi bo'lishdan qat'i nazar bitta ummat bo'ladi, shunday emasmi? Ibrohim alayhissalom bitta o'zi ummat edi. Bu fazilat faqat Ibrohim alayhissalomga berildi. Qalb tamomiy Alloh bilan bo'lgan. Hatto o'tki uloqda bo'lganda ham g'am qilmayapti. Alloh ta'atgani bo'ladi. Alloh taolo Ibrohim alayhissalomni juz bir chiroyli suratda saqladi. Astag'firillah, qunna ya naru kunni ba'dan va salamun ala Ibrohim. Ey o't, Ibrohimga sovuq va salomat bo'lgin dedi. Abdulloh ibn Abbos aytadi mana shu oyat sharhida, agar Alloh o'tga sovuq bo'ldi, orqasidan salomat bo'lgin demaganida o'tni sovuqini ziyon tegmadi deb aytmasam. Alloh taolo o'zi bilar ekan qandoq qilib saqlab olishlikni. Musa alayhissalom o'zini xavodan bir odamni o'ldirib qo'yib, ani keyingi darslardan bir shunga olib o'ray dedilar. Barishlarda ko'rishasiz inshaalloh. O'zini xavodan bir odamni o'ldirib qo'yib, Madiyanga qarab qochib ketdi. Oyoq kiyimlari yetilib ketdi. Yegan ish narsa yo'q, qorni yopishib ketdi bir-biriga. Mana shunday qiyin ahvolda cho'lda bordi, Madiyan qavmi qo'ylarini sug'oradigan joyga borganda, odamlar qo'y qo'zlarini sug'orayapti. Ikkita qiz bir chekada qo'ylarini to'sib, boshqalarni qo'yga aralashib ketishidan to'sib turibdi. Shunday borib turib, sizlar nimaga qo'ylaringizni sug'ormayapsizlar? Otamiz qari chol dedi, biz ayol kishi bo'lganligimizdan erkaklarga aralashmay turamiz deydi. Bu kalasi Shuayb alayhissalomning qizlari edi.
payg'ambar edi otasi. Shunda Ibrohim Musa alayhissalom qo'llarini sug'orib olib berib, jo'natib oldida daraxtaga o'tirib duo qildi. O'zini yurtidan quvilgan, yurtidan, vatanidan ajralgan odam nima so'rashi mumkin Allohdan? Biz sirasi bilamiz. Menga mana kerak, mana kerak, mana kerak. 3-4 narsa aniq bilamiz-da, mana narsa kerak. Musa alayhissalom nima kerakligini aytmagan ekan Allohga. Chunki Robbisi o'zidan ko'ra yaxshiroq bo'lishiga ishongan ekan-da. Ana o'tgan safar ham aytdik, bizga nima kerakligini hamma biladi bu yerda. Sizga 3-4 narsa kerak, sizga 5 bilamiz bizga. Robbim mendan ko'ra menga nima kerakligini yaxshiroq biladi degan e'tiqodimiz juda zaif bizda. Daraxtaga o'tirib, oyoqlari tovonlari yetilib ketgan, og'zidan va chaynolgandan zangorrang chiqib qolgan Musa alayhissalom daraxtaga borib o'tirib turib duo qilgan. Robbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir. Parvardigoro, sen menga tushiradigan yaxshiligingga muhtojman dedi. Ya'ni menga nima kerakligini men bilmayman, sen bilasan. Yaxshilikni so'rayapti, lekin qanaqa ko'rinishda, qanaqa formada bo'lishini aytayaptimi? Biz rangini qo'shib aytamiz, to'g'rimi o'tgan safar aytdik. Rangini, yilini, qandaydir sifatlarini bilamiz. Marojoydan oq sotik bo'lsin, aroqdan suv oqsin va hokazo. Shunday emasmi? Biz aniq bilamiz, o'shadan oq sotik yerosak bizga yaxshi. Nima qilasiz, gilosga kib qo'yasiz. Alloh biladi u narsa sizga baxshimayotganini. Vasa antakara hoşayir Allah ve hayr unakum. Hayatıyla da bir sifadır olsa, sizlerge yok muydu diyor Allah. İhtimal arkası da yakşı bir var. Ve sizlerge bir nesil yok adı hayatıyla da. İhtimal arkası da yamanlığı var. Allah biladı, sizler bilmiyizler. Deseyem neler yapız biz? Ya biz özümüz bilemiz. Nemez uğraştı özümüz, cüde yakşı bilemiz. Musa aleyhisselam parvadigar, menge, şunadigar, yakşılıklarınge fakir mende koydu. Elde o yakşılıydı, körülüşünü karayın. Ana shu ikkita qizdan bittasi keldi. Otamiz bizga qilgan yaxshiligingizni mukofotini bergani chaqiryapti dedi. Chaqirdi, yaxshilikni qilgan qanaqa bo'ldi. Payg'ambarga kuyov bo'ldi 10 yillik propiskasi bilan. Yurtidan quvilgan, musofir bo'lgan odamga Alloh taolo xotin beryapti. Yana propiskasi bilan beryapti, yana payg'ambarga kuyov beryapti. Buni tasavvur qila olamidingiz? O'shuncha bir narsa so'rayotganda, birodarlar, Parvardigor, menga nima kerakligini mendan ko'rasan, yaxshiroq bo'lasan, sen meni Robbimsan, deya olamizmi? Bermay qo'ysak, so'rayotgan narsamiz. Xo'p, demak, hasbunalloh. Bizning hisobimiz Alloh tizimmasida, biz ishimiz Allohning o'ziga topshirdik. Alloh taolo o'zi biladi qanday qilib hal qilib olishni. Demak, Ibrohim alayhissalomni o'tga uloqtirishdi, lekin hech kim iymon keltirmadi. Ana qissamiz yetamiz bugungisiga. Ibrohim alayhissalom o'tdan chiqqandan keyin hech kim iymon keltirmadi. Faqat ana shu o'zini, amakisini o'g'li yoki akasini o'g'li deyiladi rivoyatlarda Lut alayhissalom iymon keltirdi. Fa amana lahu Lut va qala inni muhajirun ila robbi innahu huval azizul hakim. Unga Lut iymon keltirdi. Faqat Lut alayhissalom. Kichkina yosh yigit bo'lgan shu paytda. Endi Ibrohim alayhissalom o'zi 16 yashar bo'lgandan keyin u jiyani qancha bo'ladi? Ibrohim alayhissalomni qavmi mana shunday bir mo'jizadan keyin ham iymon keltirmaganligini ko'rib, noumid bo'ldi va hijrat qilishlikka qasd qildi. Ibrohim alayhissalom Xas shahrida bo'ldi bu ishlari. Bobilda. Bir haftada esimizdan chiqib qoldimi? Bobil shahrida bo'lganida. Ana shu Bobilda Poshosi o'tga tushib kuymagan yigitni xabarini eshitganda talab qildi, olib kelishdi. U ana shu Namrud degan podshoh edi. Mana rivoyatlarda shunday aytilar ekanki, yer yuzini 4 podshoh qo'l ostiga jamlagan deydi. Ya'ni mana shu 4 podshoh o'zini zamonida yashagan odamlarni hammasini bitta hukmga jamlagan. Shulardan ikkitasi musulmon bo'lgan, ikkitasi kofir bo'lgan. Ikkita musulmoni, bittasi Zulqarnayn Bittasi Sulaymon alayhissalom. Kofir bo'lgan ikkitasini bittasi bu mana shu Namrud va Buxtu Nassor degan podshoh o'tgan yahudiylarni qirib, shunday bir qirolni keltirgan. Mana shu Namrud o'zining zamonasini mutlaq podshohi bo'lgan. Astag'fir billah, alam taro ilallazi hajja Ibrohim fi robbi an ataahu Allohul mulk iz qala Ibrohim robbiyallazi yuhyi va yumiit qala ana va uhyi va umiit.
İbrahim Aleyhisselam'da Namrud özge çakırtırdı ve onge bir hüccet keltirdi. Yani Rabbi kim dedi? İbrahim Aleyhisselam Rabbisini tanıştırdı. Rabbi tırıltırdı, öldürdü dedi. Şimdi Namrud özüne ilahlık davası var, özüne ilahdır dava kılardı. Menem öldürüp tırıltırdı. Ölümge hüküm kılınken iki adam da geldi, bunusunu öldürdüler, bunusunu tırıltırdı. Yani menem öldürüp tırıltırdı. Yani İbrahim Aleyhisselam kaskıyan ölüm hayat, bu asıl ölüm hayat. Lekin bu adam bilen hüccetleştirdik ki hacat homo yaptı. Yani asana bir hıya adam buladı ki bir çünüşüyle hala mıydı? Burada bir ayette ki bak nasıl çünüşüyle hala mıydı? Çünüşüyle hala mıydı? Tartışlıyla hala mıydı? Buna ne kadar adam bir hıya adı yani hıya. Savalan bir kimde şeyin manada verilirdi. Mınasını bilinç için, maskara kılıç için, peki soruluyken adamdı ilmini teşhirişlik için ve hakeza. İbrahim Aleyhisselam ki yenge münazara yolunu koygeni yok. Estaizu billah. Kala İbrahim fe inna allaha ya'ti bi şemsi minel maşriqi fe ati biha minel mağrib fe buhitel lezi kefer ve allahu la yehdil kavmat zalimin. İbrahim Aleyhisselam etti. Meni Rabbim dedi. Kündü. Maşriqtan çıkarıp mağribke batkizadı dedi. Sen mağribtan çıkarıp maşriqka batkiz verçi dedi. Tabi bu nasıl Allah da Allah'ın kolu da. Şu orunda namru ağzı yumurdu. Biror yomonlik qilgani jazm qilmadi. Chunki o'tdan kuymasdan chiqqanligini xabarini topganligidan Ibrohim alayhissalomga bir yomonlik qilgani cho'chidi desa yarashgan bo'lmaymiz. O'zini oldan chiqarib yubordi. Ibrohim alayhissalom Shomga, Suriyaga hijrat qildi. Mana Xoron degan joyga bordi va ana shu yerda o'zini amakilaridan bo'lgan Xoronning qizi Soraga uylandi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerde keledi مَا خُلِقَ عَلَى الْعَرْفِ اَجْمَلْ مِنْ سَارَ اِلَّا هَوَى Yeryüzüde sonradan göre güzellik ayol yaratılmadı havadan başkadır. Yani en güzel ayol hava ondan ki sonra. Nemege hava ona sonra onadan göre güzel. Eşiler. Cennete yerelgen de. Cennette bir huni nasıl buluşu mümkünmez. Cennette bir nahkuş nasıl buluşu mümkünmez. Çünkü yeryüzünde yer alken ayollarda en güzeli sonra ona. Hakkıda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona hadislerde mahkum okuyan bu olur. İbrahim aleyhisselam ona Haran'a borganda şu yerde uylandı, şu yerde yaşadı. Ana şu Haran'a yıllardan bittesi geylendi. Haran kavmi butlarına sığınmasıdır. Allah'a sığınışmasıdır. Ular yıldızlarına sığınışar. Subhanallah, Allah da Allah bir bandana adaştırılıyor olsa kıyınakin adam da halı. Allah adaştırılıyor görün ki özünü medeniyette çok kısaca yetiştiği Arapasta'da bölgen halklardı, rahdarları Moğol'un nacasatını alıp yüzüge sürgü yaptı bereketi. Körü yapmış. Köçelerde yatıp olabiliyor olsa o Moğol'un Türk'ü savaşı geçecek mıydı? Çünkü ilah da paralı yaptı, mukaddes hayvan da paralı yaptı. Allah adaştırmasın. Zamanlama gereken insanlar hani şu Hakkın nasalada kollarından yasak sıkıntı olur genekan. Ömer Ali hatta bazı Allah'a haydadı. Zalalattı. Ana şu İslam'dan bugünkü cahiliyet davranı eslersen bir küldüm kelerdi. Yani bir İslam yerlendim kelerdi. Külgüm kegen dediydi. Kolumuz bilen değildi. İlahlar yasak olar dediydi. Hamırdan. Peki ana şu koşma hurmalar çıkmasa ilah da boynumuzu yedim yürer dediydi. Karnımız açıkçası yiyip koyardı. Bunu eslersen külgüm kelerdi. Endi yığılaşımın sebebi dedi. Kızlarımızı tırga çıkıp kömerdi. Benim kızım hap çıkıp kömgenimde turp abi kâla gendi sokalım ki kiyim getirken çaylardı kızım kalkıp durgen deydi. Bana şimdi kızını kâla botturup çıkurdu. Yok kızı kömge gelmem deydi. Allah adaştırmasın. Eğer Allah adaştırırsa ilah büyürüdü. Senin Rabbin büyürüdü durup özünü şirin kılışın 3 yaşa 4 yaşa bakarken kızı kanıka şirin yaşta buladı. Hap çıkıp kömüşken tırgileydi. Allah'a hamd sana olsun, sızlarımızı anlaşıp kavmlardan koymadık. Haranlıklar ettiğim bana yıldızlarla sığınışarı. İbrahim Aleyhisselam ki Allah da Allah bana وَكَذَلِكَ نُرِي مَلَكُوتَ وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْعَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُقْنِينَ İbrahim Aleyhisselam ki Allah da Allah hazırki kündeki zamanevi küzetiş asfaltları bile hem körüşü mümkün bulmaken Osmon mülkünü körüşlükke Allah Teala gözünü açıp koydu.
burjlar, yulduzlar, ana shu galaktikalar deymizmi, sazvezdalar deymizmi, shularni hammasini ko'rishlikka Alloh taolo mavqibani berib qo'ydi. Ko'zidan mana shu pardani olib qo'ydi. Osmonda mulkini Ibrohim alayhisalom hammasini ko'rdi. Endi osmon mulki yerni ko'rgan kishi yulduzga sig'inadimi? Ba'zi bir mufassillar Ibrohim avval yulduzlarga sig'ingan, keyin Allohning hidoyat qilgan degan so'zi bor, bu juda bir katta xato. U gapini hujjati mana quyidagi oyat deb keltirishar ekan. Astagfirullah. Falamma janna alayhi al-layl ra'a kawkaban qala hada robbi. Xoron qavmi tunda ibodat qilgani chiqishardi yulduzlarga. Ibrohim alayhisalom ham ular bilan birga chiqdi. Da'vat qiling, qanaqa bo'lyapti. Tun kelib Kavkabni ko'rgach, mana shu meni Robbim dedi. Mana shu Kavkab degan so'zga qaraylik. Kavkab degan so'z sayyora degan ma'noda ekan. Najm degan so'z yulduz ekan. 1.5 yil burun tushgan Qur'onimizda ana shu oyda turadigan yulduz qanaqa planeta? Sayyora, yulduz emas u. Zuhra shu Venera deyiladimi? Ya'ni uni yulduz emas, planetaligini Alloh taolo 1.5 yil burun Qur'onda aytayapti. Kavkabda planeta aytilgan ekan. Bu Qur'onda mo'jizalaridan, ilmiy mo'jizalaridan. Ehtimol buni tushunmasmiz. Lekin mana shu osmon falakiyotini buni bilgan kishilar juda yaxshi farqiga boradi. Yulduz deyilmayapti, sayyora deyilyapti. Agar bu Qur'on Alloh tomonidan tushunilmasdan payg'ambarimiz o'zi to'qib olgan bo'lganida, u narsa to'g'risida bir to'g'ri aytilgan bo'lmas edi. Mana shu meni dedi Robbim dedi. Tun tugab kun chiqqandan keyin yulduz yo'q bo'lib ketdi. Shunda Ibrohim alayhisalom aytdi: "Robbi, falamma afala qala la uhibbul afilin." Shuki yo'g'ib ketgandan keyin, "Ya unaqa yo'g'ib ketadigan odamni yaxshi ko'rmayman" dedi. Ya'ni da'vat shunday bo'layaptiki, "Challalarni ishlatinglar" degan ishora bilan bo'layapti. Oxirgi ishora kifoya. Da'vatning uslubi har xil ekan, borib peshonasiga taqashmas ekan. Bir insonning aqlini ishlatishlikka turtki berib qo'yishi mumkin. O'shuni inson o'zim topdim deydi-da, bu narsaga amal qilishi sizni gapingizni olgandan ko'ra yaxshiroq, chunki o'zi o'ylab topdi bu haqda. O'zi topdi. Odamlarda tabiati bor-ku, birovning gapini olishib qolamaydi. Ertasi kuni Ibrohim alayhisalom mana shu iymonni, mana shu e'tiqodni xatoligini tushuntirish uchun yana chiqdi bir marta. Falamma ra'a khamara ba'zan qala hada robbi, falamma afala qala la illam yahdini robbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin. Ertasi kuni ibodat qilgan tunda yana chiqdi, oyni ko'rdi. Oy endi katta, chiroyli to'lib chiqqanmi? Mana meni Robbim dedi. Yo'g'ib ketgandan keyin aytdiki, Parvardigoro, agar o'zing hidoyat qilmasang, men to'g'ri yo'lni topolmayman ekan. Ya'ni ishora, insonlar qaraylar, sizlar sig'inayotgan narsalar bu ibodat qilishga loyiq narsa emas. Sizlarga ham foyda ham ziyon ham yetkaza olmaydi bular. Allohning mahluqlari bular. Tong otdi, oftob chiqdi. Astagfirullah, falamma ra'ash-shamsa ba'zighatan qala hada robbi, hada akbar. Tong otib quyosh chiqqach, quyoshga qarab aytdi, "Mana meni Robbim" dedi. "Bu kattaroq ekan" dedi. U ham botgandan keyin aytdi, "Ey qavm, men sizlar shirk keltirayotgan narsalardan pokman" dedi. Ya'ni yulduzga sig'inib turib tushuntirdi xatosini. Ya'ni sig'ingan bo'lib turib, sig'inib demaydi. Oyning kattaligini ko'rib turib, unga dalolat qildi odamlarning kallasini ishlashligi uchun. Ya'ni ba'zida bir siz bilan bizga bir hayotimizga kirib ketgan bir mayda shunda shirklar bor-ku. U tumor deyish bo'lmaydi. Yechib oling nima bo'ladi? Ha? Ali binasa sef qo'ydi dedi, hokazo. Shunga o'xshab taqa qoqib qo'y degan gaplarimiz bor. Ishlari endi yurishmay, ishlari orqaga ketadi. Mayli, meniki orqaga kelsin. Buni kim aytadi? Buni haqiqatan yaxshilik ham, yomonlik ham Allohdan deb bilgan haqiqiy mo'min qo'ymaydi bu narsa. Mana aytdik, Alloh agar adashtiradigan bo'lsa, insonlar sigirlarga, toshlarga va boshqa narsalarga sig'inib ketaverar ekan. Allohga hamd sano bo'lsin. Shunda qavmi unga qarshi turdi, rad qildi. Wa hajjahu qawmuhu qala tuhajjuni fillah wa qad hadan wa la akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha'a rabbi shay'a wasi'a rabbi kulli shay'in 'ilman afala tadhakkarun. Sizlar Allohga shirk keltirib qo'ymaysizlar-u, men sizlarni budlaringlar yoki yulduzlarni so'kib qo'yib turib, men qo'rqayman. Ya'ni qaysinisi qo'rqib yashashlikka ko'proq loyiq?
Harun kavmidan yani hiç kim iman keltirmedi. İtibar vereliydi. O'tga chiqib hech kim iymon keltirmadi Musa alayhissalomdan boshqa. Bir qavmga borib turib, necha yil yashadi shularda da'vat qildi, iymon keltirmadi hech kim. Nuh alayhissalom 1000 yil 900 yil qavmini da'vat qildi, 10 ta yoki 80 ta ko'pi bilan odam iymon keltirdi. Bu hidoyat degan ne'matning qadri qanchalik balatligini ko'rib qo'yaylik. Alloh taolo siz bilan bizga bergan bu ne'matni shukrini ado qilaylik. Chunki 100 yil qo'shnisi payg'ambar bo'lib turib, 900 yil otasi payg'ambar bo'lib turib, balosi kofir bo'lib ketavergan ekan. Ibrohimdek o'g'li payg'ambar bo'lgan hozir kofir bo'lib ketavergan ekan. Ibrohim alayhissalom mana Misrga hijrat qilishni qaror qildi. Iroq, Shom, Falastin, endi Misr. Misrga o'zini ayoli Sora bilan hijrat qilib ko'chib kelgan paytda ana shu Misrda hokimiga nihoyatda bir go'zal ayol bilan bir kishi Misrga kelganligini xabar aytilindi. Misrda hokimi fojir kishi edi. Va ana shu ayolni borib olib kelinglar. Borib so'ranglar, agar u birga kelgan kishi uni eri bo'lsa o'ldiringlar. Degan buyruqni berganda Alloh taolo Ibrohim alayhissalomga Jabroil alayhissalom orqali xabar yetkazdi. Shunda Ibrohim alayhissalom Soraga qarab aytdiki, agar ana shu askarlar kelib, men haqimda sizdan so'rasa, bu kishi kim deb so'rasa, akam deb qo'ying dedi. Bu uchinchi yolg'on edi. Alloh yo'lida akasi. Haqiqatan hammamiz aka ukamiz bir, shunday emasmi? Qasam dedi Alloh taologa Ibrohim alayhissalom, yer yuzida ikkalamizdan boshqa birorta musulmon yo'q dedi. Lut alayhissalomdan tashqari. Faqat Ibrohim va Sora. Askarlar kelishdi va bu ayol senga kim bo'ladi deb so'rashdi. Ibrohim alayhissalom singlim dedi. Yolg'on gapirdi. Uch marta yolg'on gapirgan. Mana shuni muhokama qilamiz hozir. Uch marta yolg'on gapirib qo'yib, qiyomatda Ibrohim alayhissalom qo'rqib turadi o'zini holidan. Halilulloh bo'lishiga qaramasdan, Halilurrohman bo'lishiga qaramasdan, mana shu gapirib qo'ygan uchta yolg'ondan qo'rqadi. Ibrohim alayhissalom kasalman dedi. Bu yolg'onidir. Ta'vili bor edi buni. Butlarni mana katta but sindirdi dedi. Bu ham Alloh uchun gapirilgan edi. Va mana bu uchinchi yolg'on ham Alloh uchun gapirilgan edi. Mana yolg'on gapga kelsak. Hozirgi kundagi yolg'onlarimizdan farqi bor buchalar yolg'onda. Biz hozirgi kunda yolg'onni nonga qo'shib yeydigan bo'lib qolganmiz. Ikkita so'zimizning bittasi yolg'on bo'lib qolgan. Ibrohim alayhissalom Alloh yo'lida gapirgan, Alloh yo'lida gapirgan yolg'ondan cho'chib turib, qiyomatdagi qo'rquvni ko'raylikki, qiyomatda Alloh odamlar shafoat istab qolishadi. Odam alayhissalomga borib, hadislarda aytiladi. Odam alayhissalomga borib, "Ota, siz hammamizning otamisiz. Shafoatingizga oling, Allohdan bizni gunohimizni so'rang" deganda, "Men ana shu jannatda bitta ma'siyat qilib qo'yganman. O'zimni holim bilan o'zim ovoraman. Sizlar Nuhga boringlar deb Nuh alayhissalomga jo'natmaysizmi?" Ya'ni kimlar o'zini holi bilan ovora bo'lyapti? Odamlar Nuh alayhissalomga boradi. "Ey Nuh, siz rasullardan eng birinchisiz. Siz shafoatingizga oling, Allohdan bizni gunohlarimizni so'rang" deganda, "Men o'zimni duoyim bilan yer yuzini cho'ktirib tashlaganman. Sizlar Ibrohimga boringlar" dedi. Mana shunday payg'ambarlar o'zini holi bilan ovora qoladi. Ibrohim alayhissalom kelganda aytar ekan, "Men hayotimda 3 marta yolg'on gapirib qo'yganman. Meni mana shu 3 ta yolg'onimdan boshqa, shu o'zimni g'amimdan boshqa ham o'ylantirmaydi. Sizlar Musoga boringlar" dedi. 3 ta yolg'on. Hozirgi kundagi yolg'onlarimizni ko'ringki, qo'rqmasam. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrlarida mana sahobalar bilan o'tirganda bir sassiq havo keldi. Sassiq hid keldi. Rasululloh aytdilarki, "Falon joyda yahudiylar yoki munofiqlar bizni g'iybat qilishdi, shuni hidi keldi" dedi. Ya'ni zamonni qarangki, g'iybatni hidi kelgan ekan. Hamma tushunyapti bu yerda gapim haqida ketayotganligini. Nimaga hozirgi kunda biz g'iybatni yoki bir xunuk gapni hidini bilmayapmiz desa, biz hali toza havoda olib kelganimiz yo'q-da. Biz hali g'iybatsiz yoki shikoyatsiz, yolg'onsiz bir jamoat bilan bir yashab ko'rmadik-da. O'shuning uchun biz bu quloqimizga oddiy narsa o'qiyapmiz. Biz ajratolmay qolganmiz bu hidni.
Yolg'on so'z. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarida keladi, munofiqning 4 ta belgisi bor deydi. Munofiqning 4 ta belgisi bor. Kimda mana shu 4 ta sifat bo'lsa, bu xolis munofiq deyilgan. Toza munofiq. Agar kimda mana shu 4 ta sifatdan bittasi bo'lsa, bu odamning munofiqligida bir qismi bor deydi. Birinchisi idza hadasa kadzaba. Agar gapirsa yolg'on gapiradi. Va idza va'ada akhlafa. Va'da bersa, va'dasini bajarmaydi. Va idza tumina xona. Agar omonat qo'ysa, nima qiladi? Xiyonat qiladi. Va idza xosama fajara. Agar biroq bilan husumatlashib qolsa, ochiq dushmanlikka, bir-biriga ziyon yetkazishlikka o'tadi. Ya'ni o'zimizni bir qator elab ko'rsak, bitan pasiga yetib qolarmiz. Agar ikkitasiga bo'lib qolmasa. Dunyoda o'tgan podshohlardan bir qanchasi so'zlari bor ekan, mana shu til xususida. O'zi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana haqiqatda deb, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw yasmut." Qo'shnisini hurmat qilsin, mehmonni hurmat qilsin, Alloh va qiyomat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, foydasi bor gapni gapirsin, bo'lmasa jim tursin deydi. Insonni befoyda so'zdan tiyilib turishligi uni iymonini borligiga dalolat qilar ekan. Ya'ni iymonning sharti bo'lyapti. Kerak emas gapni ko'p gapiryapsanmi? Demak, iymoningni bir qator tekshirib qo'y degan so'z chiqmayapti bu yerdan. Til yuqshoq bo'lishi kerak ekan. Ibrohim alayhisalom Allohning yo'lida yolg'on gapirib qo'yib qo'rqyapti birodar. O'ylamaymizmi o'zimiz haqimizda? Halil ar-Rahmon edi u kishi. U va Ibrohim allazi vafa deb Alloh Qur'onda. U vafo qilgan Ibrohim edi. O'zini o'tga tashlab o'zini qurbon qildi deganda xuddi turib berdi. 85 ga kirganda bitta o'g'lini olib tashlab Makkaga deb tashab keldi. 85 ga kirganda tashab olgan o'g'li Makkaga. 10-12 ga kirganda so'ydi xuddi. Ibrohim alayhissalom o'zini, bola chaqasini bor yo'g'ini Alloh yo'lida qurbon qilishiga tayyorligini isbotladi. Shuning uchun Alloh aytayapti, u vafo qilgan Ibrohim edi deyapti. Shu Ibrohim alayhissalom 3 ta yolg'ondan qo'rqyapti. Shu aytayotib olaylik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarida keladi. Ya Rasululloh, musulmon baxil bo'lishi mumkinmi? Rasululloh ham dedi. Ya'ni baxil odam musulmon bo'lmay qolmaydi, kamchilik bu, lekin musulmonchilikdan chiqara olmaydi bu narsa. Musulmon odam qo'rqoq bo'lishi mumkinmi? Ha, qo'rqoq odam ham musulmon bo'la oladi. Endi yolg'onchi odam yoki musulmon yolg'onchi bo'ladimi degan savolga yo'q deb javob berdi. O'shuning uchun qo'rqayotgan bo'lsa kerak deb aytdilar. Biz ishimiz oson, ummatni astag'firlarga qo'yamiz bo'ldi. Bir to'rt so'm sadaqa qilib qo'yamiz bo'ldi. Alloh biladi. Alloh biladi. Biz o'zi yolg'ondan tiyilishlik ham bizning qo'limizda emas, aslida insof bilan qarasak. Agar Alloh tavfiq bermasa. Mana bir kishi ko'larni so'radi, hidoyat Allohdan deb tashab qo'yib yurish kerak emas, bandaning o'zidan degan shu noto'g'ri tushunuvchilar ham bo'ldi bu yerda. Hidoyat Allohdan, lekin hidoyatni so'rab birinchi inson qo'lini uzatadi. Inson Robbi tomonga bitta qadam bossa, hadis hududlarda keladi, Parvardigor ikki qadam bosaman deydi. Men tomonga qarab yurib kelsa, men yugurib boraman deydi. To yaxshi ko'rib qolaman shu bandani deydi. Demak, ikki tomonlama bo'ladi. Birinchi qadam kimdan bo'ladi? Alloh inson berganda men ham tashayman qilishini. Alloh inson berganda namoz o'qiyman deb Allohga tashab qo'yishlik. Suv turganda engishib ichmaslik bilan baravar, suv kelsa ichib qo'yaman deish bilan baravar. Inson birinchi qadamda bosadi, Parvardigor ikki qadam bosaman deyapti. Shuning uchun akalar, ukalar, agar shunga bir noto'g'ri tushuncha olgan bo'lsa, hidoyat Allohdan deb gapirayotganim bu yerda. Alloh yaxshi ko'rgan bandasiga beradi hidoyatni, hidoyat Allohning qo'lida. Lekin banda o'zini nima qilish kerak? Berishlikni xohlamasa, Alloh taolo Fir'avn cho'kayotganda kalimani keltirdi ham. Aytdi ham, qabul qildimi? Qabul qilmadi. Xohlasa beradi. Lekin banda doim so'rab harakat qilishi kerak bo'ladi. To'g'ri tushunaylik bu narsani. Til xususida podshohlardan biri aytadi, gapirmagan gapimga pushaymon bo'lmaganman. Lekin gapirib qo'ygan gapimga ko'p pushaymon bo'lganman. Ya'ni hozir gapira olmasa ertaga gapira olish mumkin bu so'zni. Shunday emasmi? Bir odam dedi, ikkinchisi aytadi, podshoh ikkinchisi. Nayza bilan urib yarador qilganim afzalroq tilim bilan yarador qilgandan ko'ra. Chunki nayza ba'zida xato ham ketib qoladi. Ba'zida tegmay ham qoladi, lekin til nayqarab otsangiz ham nima bo'ladi? Ulamolar aytadi, til qafasdagi arslonga o'xshaydi. Qafas yopiq turar ekan, arslon chimga ziyon yetkazmaydi. Endi qafas ochilar ekan, albatta ozor beradi.
tilga hushyor bo'lishlik kerak. Ibrohim alayhissalom mustaqil gapiryapti bu yolg'onni. Alloh uchun, lekin qo'rqyapti Allohdan. Biz hushyor bo'lmaymiz yolg'ondan. Chunki iymonni borligini yo'qligini belgilab qo'yadigan amallardan bittasi. Luqmon hakim, mana Qur'onda Luqmon surasi bor, hammamiz bilamiz. Habash bo'lgan ekan. Qora Habash bo'lgan ekan. Ana shu bir avliyolik payg'ambarlik darajasiga yetib, nasihatlarini Alloh taolo Qur'onda zikr qilgan. Qora qul bo'lib turib, negir bo'lib turib shu darajaga yetganda odamlar so'ragan ekan: "Ey Luqmon, mana shu darajaga, mana shu manzilatga qanday yetib keldingiz?" Ota-bobangiz ilmli bo'lib kelgan bo'lsa tushunarli. Ota-bobangiz qoshoq bo'lib kelgan bo'lsa tushunarli. Endi siz qora Habash edingiz-ku, mana shu manzilatga qanday yetdingiz deganda 3ta sifatda aytadi. Qo'limizdan kelar ekan. Akalar. Bu cho'ntakda pulga, kalladagi ilmga yoki bilaydagi quvvatga bog'liq narsa emas. Hamma qo'ldan keladigan ishni aytadi. Birinchisi sidqul hadis. Yolg'on gapirmadim. Rost gapirdim. Inson doim rost gapirsa, kam gapiradigan bo'lib qoladi. Shunday emasmi? Sizdan savol so'rasa, yolg'on gapiramasiz, nima qilasiz? Indamay turasizlar. Ha, yana bir kun namalib boraradiz. Desa otqaga bali edi, tiliga bali edi. Ikkinchisi adaul amon, omonatni egasiga berdim, omonatga xiyonat qilmadim. Biroq omonat deb so'z aytsa, albatta biz ham bitta omonatdor odamimiz bo'ladi, shunday emasmi? Siring asiring deydi ulamolar, ichingda turar ekan deydi. Siring tashqariga chiqdimi, sen siringni asirasan deydi. Qanday qilib sizning ichingizda turmagansiz, buni ichida tursin. Sizdan chiqib ketishligi ziyon qilishi mumkin bo'lgan sir chiqib ketdi-yu, bunga ziyon qilmaydigan sir qanday chiqib ketmasin tashqariga? Yaqinimi? Yaqini bor. Va tarku ma'la ya'ni 3-chi fazilati menga foydasi bo'lmagan, menga taalluqli bo'lmagan ishlardan o'zimni uzoq tutdim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarida keladi: "Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Bir kishini zo'r musulmon bo'layotganiga qayerdan bilinadi desa, payg'ambarimiz javob beryaptiki, kishi o'ziga taalluqli bo'lmagan, o'ziga kerak bo'lmagan so'zlardan va ishlardan tiyilayotgan bo'lsa, shu kishini islomi go'zal bo'ldi deydi. O'shuna bo'lsa, gap ham kam bo'ladi. Ancha-munchasiga aralashmaymiz ham. Shunday emasmi? Demak, kishini zo'r musulmonligi o'ziga befoyda bo'lgan so'zlardan, ishlardan tiyilayotganda bilinadi. Mana til haqida ko'p gapirdik. Ibrohim alayhissalomda mana ayoli Soraga ana shu askarlar kelib olib ketishdi. Ibrohim alayhissalom qo'lidan hech narsa kelmadi. Alloh taolo Qur'onda rahmat qiladi: "Tasta'inu bis-sabri was-salah." Namoz bilan, sabr bilan Allohdan yordam so'raydi. Bis sabri va sala. Sabr qilinglar, namoz o'qinglar. Sora ona olib ketishdi. Ibrohim alayhissalom ana shu Allohga namoz o'qishlik bilan duo qilib turdi. Ba'zi rivoyatlar bor ekan, endi unda zaiflik ham bor. Ibrohim alayhissalom ana shu bo'lakinchilarni hammasini ko'rib turgan degan rivoyatlar ham bor ekan, unda zaif. Bu hujjat xatirmas. Sora onani hojat mana oldiga hokimni oldiga olib kelgan paytda hokim qo'lini uzatadi. Sora ona Allohga duo qiladi. Allohumma in kunta ta'lam anni amantu bik va bi rasulik va ahsantu farji illa ala zawji fala tusallit alayya al-kafir. Ma'nosi shuydiki, Parvardigora, albatta sen bilasan, men senga iymon keltirdim. Payg'ambaringa iymon keltirdim. O'zimni erimdan boshqadan saqladim, o'zimni pokiza saqladim. Shuni bilasan, endi menga kofirni ustimda hukmron qilib qo'ymagin dedi. Yana qaraylik. Kim bor Sora onani yonini oladigan? Xuddi Ibrohim alayhissalom bo'lib kelib o'tganda hech kim yonida yo'q degan yaramagandek. Eri payg'ambar yolg'on gapirishdan boshqa chora topolmay qoldi. Kim bu mushkulani hal qilib beradi? Bunaqa bandalarni Alloh taolo qo'yib qo'ymas ekan birodarlar. Va man yatawakkal ala Allohi fa huwa hasbuhu. Hasbunalloh birodarlar. Kim Allohga tavakkul qilsa, bu odamning hisobi Allohning qo'lida.
payg'ambar emas Sorona. Oddiy mu'min ham, lekin qalb Alloh bilan. Haqiqatan biz bir mushkulaga kirib qolsak, birodar nima deydi? Qarzi yoki bir mashinamiz chuqurga tushib ketsa, birpasda telefonda olamizda, aka-ukalarimiz surishib ketamiz. Shunday emasmi? Qurs o'tib borib devorga urasiz, qarzni ustiga olsamikin, qarziga aytib chaqirsamikin. Birodarlar, o'sha mashinamiz borib devorga tekkan mahalda Alloh deyapmizmi birinchi? Bir musibatga kirib qolganda hali birovga qo'ng'iroq chalib, birovga bir dardimizni aytmasdan turib Alloh deyapmizmi? Birinchi kim yig'layapmiz? Biz yugurib-yugurib hamma ishni qilib qo'yib turib, oxirida nima deymiz? Oxirida deyapmiz emasmi? Tavakkul nima edi tavakkul? Tavakkul sizga bog'liq bo'lgan qo'lingizdan kelgan chorani qilib turib, natija haqida g'am qilmaslik. Olchi ana shu ketayotgan kiyigini olayotganda mana shu o'qini rosa cho'zib turib, shamolni rashotini oladi, kiyigi keyingi harakatini rashotini oladi, unga bog'liq bo'lgan ish shu. Keyin qo'yaveradi. Endi u yoq kim ishi? Alloh. Aynan, o'sha tavakkul. Siz otkuncha ma'lum bo'lsin, g'am. Rashot bo'lsa menga tushmasin. Chiqib ketgandan keyin endi nima bo'ladi deb siqilishlik Allohga tavakkul qilmaslik. Tavakkul nima edi? Tavakkul baliqchi dengizga to'rinib chiqib yayib qo'yadi, bo'ldi. Uni qiladigan unga bog'liq bo'lgan ish faqat shu endi baliqni haydaydigan kim? Chiqarmikin, chiqmasmikin? Moliz qanaqa bo'lar ekan? Bo'lmasmikin, bo'lmasmikin? Shu sezonida urib kelib qolsa yaxshi bo'ladi bir kishi antenerim. Akalar, siz o'sha yuqdi urdingiz. Rashotni oldingiz sezonni mahalliga. Chiqdi, endi u yoqqa qo'lida. Agar mana shu g'amni qalbdan kallaga chiqib olsak akalar, hayot rangini yo'q qoladi. Xotirjam yashashni o'rganib olamiz. Chunki otvordiz akasi o'xta. Endi kim qo'lida u? Sorona Allohga tavakkul qildi va duosini o'qidi. Qo'lidan duodan boshqa narsa yo'q edi. Nima bo'ldi? Hokim Soraga qo'l uzatishi bilan shol bo'ldi, qatib qoldi. Dod dedi, faryod dedi, yordamchilarni chaqirdi, hech kim hech narsa qila olmadi. Shunda bu ish ana shu Soraga qo'lini uzatganligi sababli bo'lgandan meni qo'yib yubor dedi. Sorona qo'rqib ketdi. Ya Robbi turukhu la yaqtuluna nabiy. Senida bo'ldi deb o'ldirib qo'yishmasin, parvodigor, qo'yib yuboraman dedi. Qo'yib yubordi, bo'shadi qo'li. Lekin bu fojir tavba qilmadi, yana qo'lini uzatdi. Yana qo'li shol bo'ldi. Yana aytdi, qo'yib yubor dedi. Senga qo'limni tegizmayman dedi. Yana duo qildi. Qarang, bir marta emas, bir necha marta Alloh duosini ijobat qilyapti. Shunga loyiq bandalar bo'lgan bular. Chunki ularda qalbi Alloh bilan bo'lgan. Qalbida boshqa narsa bo'lmagan, dunyo ham tashvishi bo'lmagan bularni. Bular oxirida Alloh degan, boshida ham Alloh degan, o'rtasida ham oxirida ham Alloh degan. Bo'lganda ham hamd aytgan, bo'lmaganda ham shukr qilgan. Uchinchi marta qo'l qatib qolganda, meni qo'yib yubor dedi, senga bir yaxshilik qilaman, qo'yib yuboraman, ukrimik. Senga bir ikrom qilaman, ko'rsataman senga yaxshilik dedi. Duo qildi, qo'yib yubordi Alloh taolo. Va ana shu Soronani olib kelganlarga qarab aytdiki, sizlar meni oldimga odam emas, shayton deb kelibsizlar, olib chiqib yo'qotinglar uni dedi. Haqiqatan ana shu tilla kumushlar bilan hurmat qilindi, qo'liga berildi va Hojar ismli cho'riga qo'shib berishdi. Soro ozod qilindi, tilla kumushlar bilan siylandi, yana Hojar ismli cho'rini ham unga hadya qilishdi. Hojar mana Soroning xizmatkori cho'risi bo'lgan. Ibrohim alayhissalom namoz o'qiyotganda Sorona qaytib keladi. Va bunga voqeani aytib beradi, Ibrohim alayhissalom Allohga hamd aytadi. Va ularda Misrda qolishligi xatarligida, chunki bunaqa bo'lgan voqeadan keyin Soronani Misrda qolishi xatarli edi. Va qaytib ular Falastinga hijrat qilishadi. Demak, bu bugungi suhbatimizdan oladigan xulosamiz Ibrohim alayhissalom ana shu Alloh yo'lida gapirgan yolg'onidan ham Allohdan qo'rqyapti. Biz ham Allohdan qo'rqaylik. Chunki iymonimizni borligini yo'lini belgilab qo'yadigan amallardan. Sorona Allohga tavakkul qildi. Alloh taolo mushkulini oson qildi. Ibrohim alayhissalom da'vatni bir boshqacha yo'lini ko'rsatib berdi, ishora yo'lini. Demak, ba'zi odamga ishora kifoya qilar ekan. Ibrohim alayhissalomning mana qolgan hayoti va
o'g'li Ismoil bilan Hojaronani Makkaga tashlashligi, Makkada sodir bo'lgan bu voqealarni inshaalloh keyingi suhbatda gaplashgan bo'lamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.